Assalomu alaykum hammaga. Bugun Germaniyadamiz. Bugun qarang, o'zim umumiy holatda bugun o'sha Italiya bilan Germaniyada o'qish ta'limini qaysimada solishtirib turib bitta podkast qilmoqchi bo'ldim. Xolasanglar qilinglar, xolasanglar qilmanglar. Imtihonga kelib topshirsanglar bo'ldi. Fanlarda birinchi semestr ayniqsa fanlarda 70% da yiqilish kvotasi bo'ladi. 70% odam yiqiladi fanlarda. Ya'ni chunki bizda haydarlash iloji yo'qda. Ya'ni juda yaxshi bo'lmaydi, chunki bu yerda bitta topshirsa o'tib ketsa, uje yomon bo'lib qoladi. Lekin ranking bo'yicha ham Germaniyada ko'p problemalar bor. Plus research bo'lishi kerak, plus paper bo'lishi kerak, plus internship bo'lishi kerak, ish tajriba bo'lishi, shunaqa narsalarda. Hatto bakalavr o'qiyotgan vaqtda research deyarli qilinmasa ham kerak deb o'ylardim-da o'zi. Masalan, GPA ham yaxshi bo'lgan, juda yomon emas. ST skorlarim ham olganman. Lekin misol uchun aynan Amerika, endi boshda Amerika mo'ljallaganman-da. Boshda Amerika mo'ljallagan vaqtimda ko'rganman, ular minimal narsada, ya'ni tushunasiz, ya'ni GPA zo'r, okay, test score zo'r, okay, researching qanaqa deydi-da. Tushunasiz, yoki anaqa internship qanaqa, yoki shunga o'xshagan narsa deydi-da. Keyin o'shandan keyin o'zi bilganman, men umuman men undergraduate holatda bakalavr o'qiyotgan vaqtda research deyarli qilinmasa ham kerak deb o'ylardim-da o'zi. O'shandan keyin o'zi to'xtab qolgan universitetda qanaqa qilar ekan o'ylab qolganman-da. Ya'ni qolgan universitetlar mana shunaqa researchga bakalavrani qanchalik jalb qilar ekan deb o'ylab qolganman-da o'zi. O'zi masterga topshir bakalavr bitirgandan keyingi anaqalar imkoniyatni qanaqa o'zi Germaniyada? Misol uchun masterga topshirayotgan vaqtda qanchalik Germaniyani bitirgan bo'lsa, Germaniyani tashqariga topshirayotgan misol uchun qanchalik universitet reputatsiyasi bor yoki nimalar katta e'tibor beriladi yoki o'sha qanchalik foydali bo'ladi demoqchiman umumiy holda Germaniyada o'qigan tashqari topshirayotganda yoki mayli Germaniyani o'ziga topshirayotganda ham. Hozir men ish bo'yicha yana bitta narsani qo'shib ketaman, aytmayman. Ketdim. Bizada etisku anaqa universitet tarafidan ishlab beriladi, ishlar taklif qilinadi, ular kompaniyalar bilan partnershiplar bo'ladi. Bu yerda ham shunaqa narsa bor edi, aytganchi job proposal degan narsa har semestr bo'ladi, adashmasam. Bu yerda bitta joyda katta forum qilinadigan joyda kompaniyalar keladi, o'zini ko'rsatadi, bolalar o'chirib turadi-da, aynan o'sha yerda o'zini kompaniyaga topshiradi. Kompaniyaga to'g'ridan-to'g'ri intervyu qiladi. Kompaniyaga ham CV bilan motivation letter bilan topshirsa, unda ko'p omad rol o'ynaydi-da, baribir ko'radimi, e'tibor qaratadimi, qaratmaydimi. Yo'lda turib odamlar bilan gaplashsa, ular to'shda e'tibor qaratadi sizga. To'shda sizga ko'radi-da, ko'p narsalarni o'sha yerda o'zi intervyu qo'yadi. Ha, o'sha yerda intervyu qilib, o'sha yerda o'zi ham ishga o'radi. Odatda HRdan odamlar bo'ladi o'tda. Odatda. Bizda shunaqa, misol uchun shunaqa bo'lganda, ko'pincha HRdan odamlar bo'ladi. O'shalar bilan gaplashib, birinchi step qo'yib olsa bo'ladi, birinchi qadam qo'yib olsa bo'ladi. To'g'risi esa Germaniyada o'zim bormaganman. Tanishim borgan, unda bitta ishga kiruvdi shu orqali. Ularda ham ancha HR ham bor, asosan yana o'sha ishni qiladigan odam, o'sha departament boshlig'i mentorlar ham turadi. Chunki ishini o'zini tushuntirib berish kerak ularga. O'sha ishiga oladigan odam o'sha ishni qilib bera oladimi, yo'qmi? O'shanga to'g'ri kelgan odammi, yo'qmi? O'sha odam bilan albatta birga ishlash kerak bo'ladi. Shunga o'sha odamni ham analiz qiladiganlar, o'sha guruhda ishlaydiganlar yoki o'sha mentorlar bo'ladi-da. Shuning uchun un holatida mentorlar bor edi u yoqda. Mentorlarni o'zi qarab ko'rib olgandi. Shundan. Masterni bakalavr bitirgandan keyin bo'lsa, to'g'risi fikrim sal bias bo'lib qolishi mumkin. Germaniyagami? Yo'q, Germaniyaning o'zida ham atrofimda bo'lib qolishi mumkin, lekin ko'p tanishlarim ko'pincha pauza olib, qarab ko'rishgan, ishlab ko'rishgan, o'zini qiziqtirgan. Ha, to'g'ridan to'g'ri masala topshirmasi orada ishlab ko'rishgan. To'g'ridan to'g'ri. Bakalavrda o'qish yili ham uzun bo'lgani uchun va shunaqa pauzalar bo'lgani uchun, maktabdan keyin pauza, bakalavrdan keyin pauza bo'lgani uchun bakalavrda o'qiydiganlar yoshi ham ancha balandroq bo'ladi. 22 yoshda bakalavr o'qiydigan bola juda ham kam ko'riladi. Bilmayman. Qanaqadir alohida odamda, boshqacha odam. 22 yoshda bakalavr o'qish. Ay, bakalavrdim, uzr, master o'qish. Bakalavrga faqat qolaman. Ya, o'tirganim, misol uchun yotoqxonada turganimda, yotoqxonada etirik deyarli top studentda turardi, chunki o'tda yotoqxonaga kirish GPA-ga qarab tura olardi. Competition katta bo'lardi, ya'ni raqobat katta bo'lardi. O'tdigida ham deyarli hammasi tekst ulavorardi, ya'ni juda ko'pchiligi bakalavr o'zida, politexnika o'zida qolardi. Ya'ni
semestr tugadi, bakalarimni tugatdi, keyin semestr master boshladi. Bakalarim master tekst bilan ketardi. Juda ko'pchilik shunaqa edi. Misol uchun bizda hozir mamnaqa research yoki internshiplar, ya internship ko'p bor, lekin research tarafdan uncha katta fokus berilmasa ham, lekin universitetda o'zi qaysi ma'noda Yevropa ichida obro'si bor-da. Chunki anaqa topshirayotganda ham, IPFga ketish topshirayotganda ham universitet aynan qaysi universitetda o'qiganini so'rardi. Endi hamma so'raydi o'zi, lekin nimaga qarab qabul qiladigan joyiga ham asosiy yozgani GPA-ga qarab, keyin o'qigan universitetning prestijiga qarab turibdi. Ya'ni obro'siga qarab turib qabul qiladi yozgan edi. Keyin misol uchun o'rtoqlarim bor, maksimal bo'lgan GPA-ga, ya'ni maksimal bo'lgan ITH-ga topshirganda qabul qilganda, ya'ni ITH qabul qilgan, hech qanaqa bir qo'shimcha hech narsasi yo'q bo'lib, ya'ni research qilmagan, internship qilmagan, boshqa narsa qilmagan, to'liq faqat o'qigan, GPA maksimal bo'lgan ITH qabul qilgan. Ya'ni misol uchun GPA baland bo'ladigan bo'lsa, Yevropani o'zida ancha shans kattada, ya'ni yaxshi universitetga kirish ham shans katta. Lekin prosta Yevropani tashqariga borsa, uje Amerika topshirayotgan valyuta qarab turib, Google'dan qidir ko'radi nima ekan o'zi turibdi. Shunaqa-da o'zi umumiy holatda. Hozir ITH dedingiz, aynan masalan siz aytmoqchimisiz? Yo'q, aytmoqchi bo'lganim ITH bilan ITH, keyin Delft, yana Milan, keyin bizning universitetda qanaqadir bir-biriga shartnomasi bor-da. O 5 ta universitet bo'ldi. Ishqi bo'sha universitetlarni KU Leuven ham bor, adashmasam chidan. Shuning uchun ham bu yoqda qanaqadir ma'noda bizlarni ana RVTHda ko'p ITH bilan researchlar bordi. Professorlar ular bilan birga ishlaydi yoqdagi yoki bizlardan ko'p borlar yoqda borib magistratura qilgandi. Shuning uchun ana ITH holati, spesifik ITH holatida boshqa joylarga qaraganda kirish realiyroq emas deb tuyuladi-da, chunki bu yerda proyektda ishlasa, agar o'sha odam ishlasa, yo'q, ITH'ga o'tib ketish ehtimoli juda ham baland bo'lib ketadi. To'g'ri. Keyin bizlar universitetda ham misol uchun asosiy manba o'qishga orientatsiya qilingan bo'lsa ham, lekin undan keyin ishga topshirayotgan vaqtda ham Italiyani ichini o'zida ana yaxshi qabul qiladi, ya'ni hech kimni ko'rmaganmi, xalq qiynalgan, misol uchun bakalavriga to'g'ridan-to'g'ri topshiradigan bo'lsangiz ham GPA'ingizga qarab turib ham qabul qiladi-da, ya'ni chunki biladi hamma GPA bilan solishtirish mumkin-da qolganlarni. Biladi manba sistemada o'zi unaqa ishga anaqa qilinmagani, fokus berilmagan biladi, o'sha GPA-ga qarab turib ham qabul qiladi ancha-muncha, ya'ni nima bilishiga qarab turib ham qabul qiladi. Ya'ni ishga kirish o'zi ham unchalik qiyin bo'lmaydi demoqchiman, uncha ko'p tajribasi yo'q bo'lsa ham o'qishni bitirganda. Mana bosh o'zida ekan, tashqaridan bilmadim. Da bu yerda ishlagani bo'yicha bu yerda sistema boshqa bo'lgani uchun aynan ishga ketmoqchi bo'lganlarga GPA deyarli rol o'ynamaydi. Yaqinda o'rtoq ham aytib qo'ygan, gaplashib o'tirganimiz oshxonada o'tirganda aytdi-da. Uni adasi ham aynan biomeditsina yo'nalishida ishlar ekan. Shu shundan gaplashib qoldik, keyin bir kuni ochib hozir aytdi-da, hozir biz ham zo'r ishlaydi, yaxshi kompaniyada i как бы уже mentor. Lekin dedi, o'sha kuni qarasa, ochib qarasam dedi, baholari asosan C bilan B dedi. Lekin hozir qarasam dedi, o'sha mentor, o'sha direktor shunaqa ishlaydi dedi. Shunga bir marta ishga kirgandan keyin уже ko'pincha ishiga qarashadi bu yerda, bir marta ishga kirib olgandan keyin. Tajribaga qarashadi. Tajriba yo'q bo'lsa GPA-ga qarashadi ham boshda. Boshida bir birinchi ishga kirish uchun albatta anaqa GPA-ni yaxshi qila oldi degani bu nimadir o'tirib uchga tozaladi-da. Master topshirayotganda endi u GPA-ga. Ammo master. Da, lekin yana nima farqi bor? Hozir har xil joyda masterga topshirganingizda hamma har xil joyda o'qib kelganini bilishadi-ku. Shuning uchun ham qaysi universitetdaligiga qarab ham GPA-ni o'rtacha qilishadi, GPA-ni qanaqa bo'lishini taxmin qilishadi-da. Germaniyada o'zida buni eshitgandim. Masalan, München bilan yoki boshqa joydagi texnika universitetida, Technical University of Hamburg'da o'qisam yoki Technical University of Stuttgart'da o'qisa,
ular da o'rtacha GPA lar bosh ochadi. Anaqa men shunda qiyinroq bo'lgani uchun bola bilmayman, mana aniq raqamlar emas. Tumda 2 olgan bola bilan aytgancha 1-0 bu yoqda eng yaxshi hisoblanadi, eng yaxshi baho. Tumda 2 olgan bola bilan bu yoqda University of Hamburg'da aytilik 1.7 olgan bola tursa, tumdagi yaxshiroq o'qigan ham deyish mumkin, chunki ikkala joyda studentlar har xil, ikkala joyda talab har xil bo'ladi. Bu yerda 2 olish, bu yerda 1.7 olishdan ko'ra ancha qiyinroq bo'lishi mumkin. Shuning uchun ham o'zi anaqaga klassdagi studentlarning rankingiga, ya'ni xonaning sinf ichidagi student rankingiga ham so'rashadi universitetda. Misol uchun bizda ham hozir 30 bo'lsa maksimal, ya'ni 30 L bor, 30 plus degani xuddi bir. 30 olsam taxminan 6-7%ga to'g'ri keladi. Ya'ni juda bir 1-2% emas edi ma'lumotlar. 6-7%ga misol uchun 28-29 da o'sha 10% oshib ketadi, 10-15% o'tib ketib qoladi o'sha. Bu yoqdagi fanlarni qaraydigan bo'lsam, hozir aytaman. Adashmasam 1%ni Bruno olgan, keyin Bru 3 bor, u 3%mi, shunaqa 4%ni, Bru 7 bor, bu уже 5-6%ga tushadi. Undan keyin 2dan уже 4gacha ham shu 30% ichida shunaqa bo'ladi. Ya'ni qisqa qilib aytganda, xullas, Germaniyada bakalavr bitirgandan keyin misol uchun уже ishlash sal odatiyroq holat. Qiyin emas, misol uchun ish topish. İyi, ko'pchilik aytadi, bu yerda magistraturada GPA yaxshiroq bo'ladi deb, chunki magistraturada saralab oladi bolalarni. Ustozlar unaqa baho berishga qattiq turishmaydi-da. Shuning uchun osonroq bo'ladi deydi ancha bu yerdagi magistraturada yaxshiroq baho olish, anaqa bakalavrga solishtirganda. Lekin da bakalavrda ham o'tirib o'qisa yaxshi baho olish nereal emas, bemalol olsa bo'ladi, prosta o'tirib imtihon yetarlasa. Okay. Umumiy holati mana shu yerda anaqa uchun sistem o'qish sistemasi uchun. Endi keyingi aytadiganim jamiyat qanaqalik bo'lish haqida gaplashsa, ya'ni Italiya jamiyati bilan Yevropa anaqa nemis jamiyati. Birinchi anaqa qiladigani birinchi aytadiganim til bariyer qanaqa bo'ladi? O'zim misol uchun Germaniyaga student kelganda, misol uchun ko'chada yashash yoki universitetda o'zida o'qish til bariyer qanaqa bo'ladi? Keyin inglizcha o'qitiladigan programmalar o'zi qanaqa? Bakalavrda inglizcha o'qitiladigan programma juda ham kam. Qo'l bilan sanasa bo'ladi, adashmasam. Germaniyada. Da, Germaniyada hamma deyarli hamma nemis tilida o'qiydi. Agar ingliz tilini o'zi bilan kelsa ham hozirda qanaqadir katta shaharlarda ish topish mumkin. Kichkina shaharlarda o'zini yo'nalishida ish topish juda ham ancha qiyinroq bo'ladi. Ish topib olganda ham ancha qiyin bo'ladi agar nemis tilini bilmaydigan bo'lsa. Nemis tilini bilmaydigan bo'lsa-da. Lekin to'g'risini aytsam, hozir yaqinda Amerikada ko'pchilik ishdan bo'shatib, o'shandan keyin bular ham ko'proq hozir o'ylashni boshlashdi, anaqa ingliz tilidagi odamlarni yoki ishxonalardagi ingliz tilini qo'yish, ingliz tilini ochib berish, ingliz tilida gaplashadigan odamlarni ham olish. Masalan, bizani ham gruppamizda hozir hamma nemislar bo'lsa ham, hamma nemis tilida gaplashadigan bo'lsa ham, yaqin biladi. Hamma ingliz tilini biladi, yaqinda bitta ingliz tilidagi bolani ham olishdi-da. Bitta qizni Turkiyada o'qib kelgan qiz, u aynan FJ kod yozish kerak, uni ko'pchilik o'rganmaydi o'rtacha. U alohida o'rganish kerak, maktab universitet kurslarida bo'lmaydi, o'sha qiz o'rgangan, shuni olishdi tiliga qaramasdan. Shuning uchun hozirdan boshlab уже to'g'ri qarash boshlandi deydimi, yoki ko'proq ingliz tilidagi odamlarni ham ishga olish boshlandi. Lekin umumiy holda baribir deyarli hamma nemis tilida. Da, nemis tilida ish topish ancha osonroq bo'ladi ingliz tiliga qaraganda. Bizda o'zi olib qarash ingliz tili programmalari ko'p Italiyada. Ishga kirib olgan vaqtda ham yo'nalishga ham bog'liqda, misol uchun odamlar bilan ko'proq ishlaydigan yo'nalish bo'ladigan bo'lsa, bilmadim, man asosan man ko'raman o'zim engineering and management yo'nalishini bitirib chiqqanlar ish topish uchun deyarli faqat italyan tilini bilish kerakda, ya'ni deyarli hamma italyan tilini so'raydida.
menejmentga aloqador soha bo'ladigan bo'lsa, inseriya bo'yicha aloqador soha bo'lsa, men kompyuter sayensi boshqa boshqalarda ko'proq ingliz tilidan qabul qilishadi. Endi aynan ish topish etadigan bo'lsa, lekin o'qishni o'zini aytsa, o'qishda ingliz tilida o'qish deyarli hamma yerda imkoni bor. Ya'ni deyarli hamma yerda o'qisa bo'ladi. İnternet ile okusayım ancak yakışırır çünkü profesyonel İngilizcesi olmaz diye olsa. Ancak internet ile okuyayım. İtalyan. Kiyen, koçada olsa yaşarış. Bu olaydı, aplikasyon olaydı. Lekin misal için ofisle gibi varsa, madur işini haklamanı varsa misal için dokumentan doğru alırken de yaş katta katta yaş ulu kadar oturadı. Öyle diğerli İngilizcesi ölmüydü. Diğerli fakat İtalyan ile Google Translate'den açık yapışadı. Bir yerde yani yaş katları İngilizce'de de kıyılar işlediyo. Lekin işlerde, köçede Kore'de gençler izledi. Kopunca yaşlılayan boğuladı. Çünkü İngilizce'de bulanı vardır. Hakikatsiz böyle işi bitirmek için olsaydı. Anlam. Anlam. Kültüre kiyen o zaman umumi adamlarını iki bot diye avukat o şeyle ne olsaydı? Kültüre neyse kültüre şu diye bana sonra başvuru yakşı damla koyan dedik yakşı damla koyan. Şimdi mesela o ziz bir oda yürüdüyüz. Germanya'da kanaka sumuklu yürüşedim. Kopçili yeterdi. Hama Germanya'da sumuklu yürüdü. Ne yürüdü? Anaka. Seriozun anaka. Ciddi mi? Ciddi hapa böyle yürüşedi o kadar. Bilmem. Çünkü biz bir adamın kıdesi taraftanız. Bir adı doğrusu sadece kemrak korunla dedim. Naka hapa böyle seriozun yürüdüğüm adamlarını. Bana Akın demen, Akın şey, yani, Gamaniye'ye yakın, yani, Daçlı, ula, yani, sal, o çoğra adamladı. Çünkü Akın'a kopçiliğini görsen, hama salonu böyle kulüp duradı. Lekin, nargi tepe East German, East Germania gibi orası, ula da etişadı, az ince, diskriminasyonu kısa kılış mümkün deyişadı, az ince, seriozun yürü, adamlar fark kıladı deyişadı. Doğrusu, lekin, o zaman East German'de uzağa bakıp görmeyeyim ben. Yaxshi atmosferani ayta olmayman. Lekin bir narsa, bitta so'rayman sizdan uzr. Misol uchun, to'g'ri, borsa bitta bor gaplashganda anu kulib chiqishib gaplashib ketmaydi. Lekin keyinchalik, misol uchun, keyinchalik yaqinlashish shahriga qiladigan bo'lsam, yaqinroq munosabatda bo'ladimi? Keyinchalik qanaqadir long termda, uzoqroq muddatda yaqinroq bo'ladimi? Shu narsani to'sha bilmayman. Ya'ni kishi bilan bunaqa muloqot bo'lib ko'rmaganman, esa bilan. O yüzden de şuna kadar. Mesela ki başta çıkış gitmese yani, lakin az yine vakt birge boyandan kiyen yakınlaşık anak oladı mı? Ehtimali katta oladı mı şu narsa? Tanışlarım atrafını karediyen bu şey. Ulan yok ulan etçiler bu şeyim. Kopunca. Da birinci nemisli bulan kontak kılı. Yabdaş ovalı cüdeyem kıyım. Çünkü ulan o zaman private atmosferası var. İyi kopçiliğini kritiksen korkadı. Ki kritik şoklamaydı. Lakin o'sha bir marta qachondir o'sha niyatdan top o'tsa, ularda yaxshi odam yo'q deyishadi. Yaqin bo'ladi, hammasi yaxshi qiladi, eng yaqin o'rtog'i. Lekin ochiq emas. Yangi odamlarga ham unaqa ko'pincha ochiq bo'lmaydi. Yangi odamlar bilan ko'rishib, tanishib ketamiz. Mana Germaniyadagilar bilan o'zi eng ochiq odamlar bilan bir kun yurganimda ko'chada bitta boshqa bilan tanishib qoldim. Ruscha gaplashgandi. Nemislar keldi menga g'alati qaradi. Как бы сал nimaga tinchlikmi dedi. Просто ko'chada ko'ray, tanishib qoldik, gaplashib ketdikmi dedi. Ha, просто tanishib ketdimsa, qanaqa qilib bo'lishi mumkin dedi. U nimaga g'alati ku dedi. Bizda u normal ko'chada kelib, kimdir bilan tanishib qolishdi. Shunaqa bu yerda keyin Italiyada o'zi masalan teskari, misol uchun bosh gaplashganda kulib zo'r chiqishib gaplashib ketadi-da. Undan ko'ra yaqin, mendan ko'ra yaqin odam yo'q bo'lsa kerak deb qolasiz-da. Lekin keyinchalik misol uchun ko'proq yaqinlashmoqchi bo'lsa qiyin. Ya'ni misol uchun sal jiddiyroq mavzuda gaplashsangiz, sal jiddiyroq mavzuda gap ochadigan bo'lsangiz, sal ya'ni yaqinroq bo'lish harakat qilsangiz, jiddiylashib sal o'zini uzoqroq olib qo'yadi. Bu faqat mening fikrim emas. Italiyani o'zi ham shunaqa deydi. Ya'ni italyanni o'zi italyanlar bilan shunaqa long termda yaqinlashish qiyinroq deydi. Misol uchun men Nairobida intervyu qo'yganda ham o'tta dacha mentorim bilan ham doimiy pasiyanli birga 8 soat ishlaymiz. Lekin distansiya bor-da. Chunki ya'ni misol sal jiddiyroq mavzularda gap ochsam yoki o'sha tip boshqalarga sal jiddiyroq sal endi jiddiyroq mavzu gaplashmasa yaqin bo'lmaydi. Bundoq qarasa. Sal gap ochsam sal uzoq qoladi-da. Chunki sal distansiya saqlab qo'yadi. Ana qanaqadir birinchi uchrashuv, birinchi ana first impression deydi. Zo'r bo'ladi.
undan keyin yaqinlash asina qiyinroqda. Ya'ni menimcha Germaniyada xuddi shuning teskarisi bo'lsa kerak. Da, menimcha ham xuddi shunaqa. Buni plus tarafi nima? Italiyada ko'chada yursangiz, unaqa ko'p depressiya bo'lmaydi, yaxshi kulib yurasiz hamma bilan. Hamma bilan yaqin bo'lish shart emas, endi olib qarasa bo'ladi. Hamma shuncha gaplashib hamma bilan yo'llarga gaplashib ketaverasiz. Plus taraf shu. Bu yerda ko'chada yursangiz, hamma o'zini ishini qilib yuradi, hamma o'zini ishi bilan band. Lekin rostdan yaqin o'rtoq bo'lsa, menimcha qanaqa tushuntirsa bo'ladi, loyalda, qiyinchilikda turib beradi. Endi to'g'risi buni ham men atrofimdagi holatga kelib gapirdim-da. Ha, to'g'ri. Mani balki bir xil faktlar qaysidir anaqa kelmaydi degan odam aytishi mumkin, unaqa emas-ku deyish mumkin-da. Bu mani atrofimdagidan kelib chiqib, aynan Esjormenida, Norgan Vestfalen o'sha taraflardagi odamlar bilan gaplashib, o'sha odamlar bilan yaqin bo'lganimdan keyin o'sha fikrga keldim. Endi oxirida anaqa bo'lib gaplashsak, moliyaviy jihatdan gaplashsak, o'zi asosan menimcha Germaniyaga kelishga muammo bo'ladigani bankka 10,000 euro qo'yish muammo bo'ladi bo'ladi. O'zi umumiy holatda kelib moslashib ketish uchun men bir Germaniyaga kelib moslashib olib o'zi holatga kelib olishim uchun umumiy holda qancha pul ketadi? Men birinchi anaqa gaplashib boshlaylik. Oylik ketadigan pulni gaplashaylik birinchi. Birinchi oylik ketadigan pul xarajatlar qanaqa bo'ladi? Ikkinchisi o'qishga kelayotganda to'liq kelib o'ziga kelguncha qancha pul olish kerak? Misol uydagilardan. Keyin o'shandan keyin sal misol o'zini eplab davom etib ketsa bo'ladi. Xo'p, uydagilardan qancha pul olish kerak keladigan bo'lsa, agar blokshot qo'ygan bo'lsa, ular taxminan 950 yevromi oyiga hisoblagan, 12 oy uchun qo'yish kerak-da, shuning 11 ming qanchadir bo'ladi. O'sha bemalol yetadi. Ha, 1 yilga. 1 yilga, da. Bir yildan keyin bilasiz bu yerda hamma ishlaydi, odamlar katta ehtimol bilan ishlab ketishni boshlaydi. Lekin o'zi oyiga qancha ketadigan bo'lsa, ular to'g'risi yaxshiroq hisoblab ko'rganda, masalan, osonlashtiradigan bo'lsa, da, minimaldan ko'ra ko'proq hisoblagan, osonlashtiradigan bo'lsa 950 yevro deb qoldirishimiz kerak, lekin masalan, Axinda yashash arzonroq. Yotoqxonaga o'rtacha 350-450 yevro ketadi. Ama Münchenda bo'lsa yashash juda ham qiyin, agar universitet o'zining yotoqxonasi turmasa 600-650 yevro ketadi-da. Keyin sug'urta bor, 115 yevro. Bular keyin 18 yevro anaqa radioga to'lash kerak. Bular to'lanish shart bo'lgan narsalar-da. Qolgani sizning talabingizga qarab, qancha ketishiga qarab bo'ladi. Biz o'rtacha hisoblab ko'rsak, mana yeb ichish hammasiga 700 qanchadir ketadi, 750 ketadi, lekin baribir 900 yevro oyiga bo'lish kerak deb hisoblanadi. Buning uchun qanaqadir har doim chepa bo'lib qoladi, kiyim kerak bo'lib qoladi, shamollab qolasiz, kasal bo'lib qolasiz. Bunaqa ishlar har doim chiqadi-da, yoki ko'chada ishxonangizga bilan kim qayoqdadir yig'ilishingiz mumkin yoki studentlar bilan-da. Shuning uchun mana shunaqa narsalar hammasi hisoblab ko'rilganda 900-950 yevro kelib chiqqan. Shuni taxminan deyarli blokshot qo'ysa bo'ldi ekan, to'g'ri. Deyarli. Da, blokshot qo'ysa bemalol yetadi degan edi. To'g'ri. Italiyada yashash arzonroq Germaniyadan ko'ra. Misol uchun Turinda taxminan oyiga 500 yevro atrof ketsa kerak. Endi undan kamroq ham bo'lishi mumkin. Milan bilan Rimda sal ko'proq bo'ladi. Misol uchun daje 700-800 yevro la ketishi ham mumkin, Milan bilan Rimda. Sal bemalolroq turaman, sen undan kamroq ham xarid qilish mumkin, 600 da ham bo'lishi mumkin misol uchun. Menimcha Milanda ham xuddi shunaqa Germaniyaga o'xshab bir farqi, Milanda ish topish ancha osonroq bo'ladi, qimmat bo'lgani uchun unaqa emasmi? Ish topish bilmadim lekin ish topish. Chunki ish topish, student bo'lib ish topib olganda asosan deyarli faqat riderlik qiladi-da, ya'ni pizza tashiydi. Deyarli faqat shu ish qilishadi. Rimda sal ko'proq ish qilishligi mumkin, lekin Milanda ham uncha ko'p ish qilishmaydi. Chunki Milanda industriya bilan mashhurroqda, misol uchun Milan Turin taraflar. Lekin industriya uchun student bo'lish kerak emas. Shunaqa, bitirgan bo'lish kerak. Rim tarafida turistlar ko'p, o'shaning uchun sal ularning ishiga restoran-pestanlarda ham ishlash mumkin-da. O'shanga Milanda ish topish shuncha oson demayman, Rimda osonroq lekin. Misol uchun qimmatroq bo'lsa ham, lekin ish topish osonroq. Shu, keyin taxminan, lekin misol uchun uydan oladigan pulini olsak, endi o'zi uchun o'zi shunchaki hamma prosesdan o'zi o'tib o'zi topshirib keladigan bo'lsa stipendiya bor, o'sha hisobga olyapman. Stipendiya hisobga olmasa bo'lmaydi, chunki stipendiya dekabrlarda beradigan bo'lsa taxminan uydan 4-5 ming olib kelsa normal deydi, ya'ni 4 umumiy
hamma xarajatga taxminan 4-5 ming o'zi normal holda yetadi-da. Italiyaga olish uchun. Ha, mana ham bitta narsa esimdan chiqib ketdi, to'g'risi, bu yerda yotoqxonaga kirish uchun kaution degan narsa bor, kaution bor. Kaution degani o'sha yotoqxonaga qo'yib turiladigan puldi. Bu oylik to'lovini 2-tami 3-ta oylik to'lov bo'ladi. Buni boshida kirish vaqtida berish kerak. O'sha ko'pincha 600 yevrodan 1000 yevrogacha bo'ladi-da. Endi yotoqxona narxiga qarab depozitni. Depozit qo'yish kerak bo'ladi. Aynan o'sha pulni olib kelish kerak. Chunki 950 yevro yashash uchun hisoblanganda, buni birdaniga hamma qismini bittada berish kerak. O'zi depozitingiz 950 yevro bo'lsa, kelgan bankdan olgan pulingiz 900 yevro bo'lsa, sizga chaqcha pul qolmay qoladi. Shuning uchun boshida kelguncha 1000 yevro baribir olib kelsa, qaqo hamma holatiga tayyor bo'lish kerak. Yemaydi o'zi. Stipendiya bakalavr uchun Deutschland stipendium bor. U hammaga xalqaro sinovlarga beriladi. U 300 yevro oyiga. Da, oyiga 300 yevro va uni o'sha baholaringizga yoki qilgan ekstrakurrikulyar aktivitetlarga qarab beriladi. Uni faqat universitetda o'qiganingizdan keyin ola olasiz. Bir semestr o'qing. Ikkinchi kursdan boshlab olishingiz to'g'rimi? Ikkinchi semestrdan boshlab. Ikkinchi semestrdan. Ayol, to'g'ri. Ikkinchi semestr topshiriladi. Birinchi kursdan boshlab, ikkinchi kursdan boshlab olish mumkin. Ha, shunday. Unaqa nemislarning o'ziga ko'p stipendiyalar. Aynan chetdan keladiganlar uchun faqat shu stipendiya ekanda. Yana qidirib topsa bo'ladi. Yaqin topshirib ko'rmoqchi bo'ldim. Bizda stipendiya, ikki xil stipendiya bor. Universitet tarafidan beriladigani, u sal ko'proq bo'ladi. Oyiga taxminan 800 yoki o'zi 2-3 ta universitetda bor. Taxminan oyiga 1800 yoki 600 atrofida shunaqa beriladi. Paritoda 600 edi misol uchun. Hozir ham 600. Ikkinchi eng hamma oladigan stipendiya davlat stipendiyasi, uni hamma oladi. Ya'ni o'sha dokumentlarni to'g'rilab topshiradigan bo'lsangiz, mana shu finansiya tarafdan saqlanganman deb turib, hammaga beradi. Hozir yiliga 7000 dan beradi. Yiliga 7000 bergani o'zi deyarli yetadi. To'g'ri ishlasa, student bo'lib ishlasa deyarli yetadi. Ya'ni qo'shimcha bir uydan pul olish shart emas. Okay. Unda oxir gaplashadiganimiz admission process bo'yicha gaplashib ketdik, ya'ni o'qish topshirish jarayoni bo'yicha. O'zi o'qishga kirish uchun nima talab qilinadi, keyin process umumiy hayot qanaqa bo'ladi? Bu yerda maktabdan to'g'ri kelmoqchi bo'lganlar uchun birinchi Germaniyaning o'zida 1 yil studentlik qilish kerak. Studentlikka ham adashmasam yillarda o'zining imtihoni bo'ladi, kep studentlik topshirish kerak. Bu yerda yana boshlaytadigan bo'lsa, nimaga maktabdan keyin birdaniga to'g'ridan to'g'ri universitetga imtihon qabul qiladi? Bularda maktab bitirgan imtihoniga qarashadi, deb o'sha maktab bitirgan imtihon bitiradigan imtihon topshirib olsa, o'shalarga universitetga o'qa oladi deb qarashadi. Shuning uchun ham o'sha narsa bo'lishi kerak yoki o'sha davlat O'zbekiston yoki qaysidir universitetlarda 2 yil 1 yilni o'qigan bo'lishi kerak. Xo'sh, shunda o'zbeklar topshirayotgan bo'lsa, o'zbekda hozir 11 yil-ku sessiyami? O'shandan keyin bu yoqqa to'g'ridan to'g'ri bakalavr kela olmaydi-da, bu yoqqa kelib 2 yil o'qish kerak. 1 yil o'qish kerak. 1 yil shu o'zi maktabida o'qish kerak bo'ladi. Unga kirish talab qanaqa bo'ladi? Nemis tilidami, ingliz tilidami? Nemis tilida. Nemis tilida. Da, nemis tilida bo'ladi va u maktab universitetlarga sabr imtihon so'rasa, ularga ko'pincha bekim imtihonlar yetadi. Ingliz tilida kirib turib, keyin nemis tilini o'rganadigan unaqa bo'lmaydimi sessiyamas? To'g'risi o'zim eshitmaganman, o'zim shu kollej bo'yicha ham kelmaganmandi. Lekin da ko'p tanishlarim bor, o'zi o'rtacha hamma keladi, anaqada shu kollejga topshirib keladi. Uni narxi qanaqa? Shu kollejda o'zida o'qishdi ekan. Ha, o'zi tekin, lekin o'sha yashash. Bu yerda o'zi faqat yashash puli edi. O'zbekistonda misol uchun 2 yil yoki 1 yil o'qib ketgan topshirsa-chi? Bo'ladi, unda to'g'ridan-to'g'ri topshirsa bo'ladi. To'g'ridan-to'g'ri topshirsa bo'ladi. Ular uchun nima muhim? Universitetda o'qa oladimi, o'qa olmaydimi? O'zbekistonda o'qigan bo'lsangiz, buni qabul qiladi, ka universitetda o'qa oladigan bola shunga bu yoqqa kelsa davom ettira oladi. Lekin O'zbekistonda universitetdan turib topshiradigan bo'lsak, sabr sertifikati kerak bo'ladi. Qo'shimcha bir masala qilaman, ya'ni qanaqadir SAT mi yoki shunga o'xshash test skor boshqa. Yo'q, SAT ni o'zi Amerikadan olib tashlashdi, boshlashdi o'zi. Unda faqat til bilsa de asosan bo'ldi ekan, to'g'rimi? Til bilsa bo'ldi, mana bu NC Fry, NC kurlanaqa yo'nalishda bor. NC yo'nalishda ularda adbor bor degani, ularga topshirgancha har birta davlatlarga kvota ham beriladi. Bahoga qaraladi yoki o'sha davlatlardan qanaqa ballar topshiradi, o'shandan ajratishadi.
Germaniyani o'zidagi NC bilan topshirsa, bular Germaniyani o'zida faqat bahosiga qarashadi-da. A bizda ko'rishim bo'yicha aynan masalan O'zbekistonda topshiradi yoki o'sha Central Asia, O'rta Osiyoda bitta guruhga ajratish mumkin. O'sha guruhning ichida atbor qilishadi. Okay. Italiyada bo'lsa o'zi shu ingliz tilidan topshirayotgan bo'lsa, ingliz tilini bilish kerak. B2mi so'raydi odatda, B2 so'raydi. Keyin qo'shimcha topshiroq yo'nalishiga qarata imtihon topshiradi. TOEIC degan imtihon bor o'zini. O'sha matematika, logika, keyin ingliz tili bo'yicha topshiriladi. Keyin plus fizika ham bo'ladi, agar texnik yo'nalish bo'ladigan bo'lsa. O'sha imtihon topshiradi yoki SAT topshirib turib kirsa bo'ladi. Ya'ni shunda ikkita narsa talab qilinadigani ingliz tili, keyin o'sha qo'shimcha imtihon topshirishi. Bu yerda ham aynan RVTHda test AC degan test bor. O'zini testi. Yo'q, aynan o'zini test emas, SATga o'xshaganroq test, fan bo'yicha injiniyering, matematika shunaqa narsalar bo'yicha so'rashadi. Uni lekin qachon majburiy bo'ladi? Qachonki o'rtacha baho GPS 2.5 dan past bo'lsa. Bu o'zbekcha bahoni unga o'g'irish kerak bo'ladi. To'g'risi hozir to'g'risi qiyinroq o'g'irish. Minimal necha bo'lsa? Minimal 3 mi? Minimal 4. Minimal 4, maksimal 1. Ularning o'rtasida burilishi ham har xil, masalan 1.3, 1.7 bor. 2, keyingisi 2.5, keyingisi 2.6 bor, demak 2.3 ham bor edi. Google'dan qidirib ko'rsa kerak bo'lsa. Da, Google'dan qidirsa bo'ladigan narsa bu. Xolos. Google'da kalkulyatorlar ham bor. Faqat lekin Italiyada bilmadim-u, aynan Germaniyani holatida ko'pchilik qanaqa xato qiladi Germaniyani topshirguncha yoki universitetda tanlashda faqat reytinglarga qaraydi, mirovoy reytinglarga. O'sha narsa ko'p narsani ko'rsatadi deb o'ylashadi. To'g'ri, masalan, ingliz tilidagi universitetlar bo'lsa, Angliyadagi, Amerikada bu ko'p narsa aytilishi mumkin. Lekin aynan Germaniyada как universitetlar sistemasi boshqacha. Universitetlarda masalan, reytingda bu yerda top turgan universitetlar emas, Germaniyaning o'zida boshqa universitet yaxshiroq hisoblanishi ham mumkin. Shuning uchun aynan qaysi shaharga topshirishsa, o'sha shahardagi kuchli bolalar keladigan universitetni tanlash maslahat beradi, chunki o'zingizdan bilasiz, kursochda ko'p narsa o'zgartirib beradi. Kursochlarga qarab ham professorlar o'zining kursini mo'ljallashadi, qiyin osonligini qilishadi. Professorlar o'ziga ko'proq motivatsiya bo'ladi yoki ishonch oshadi. Shuning uchun ham o'sha davlatning o'zidagi topuvi bolalar keladigan, topuvi maktab o'quvchilari keladigan universitet tanlashsa, ularni maqsadlari, orzulari degan universitetga tushgandayroq bo'ladi deb o'ylayman. Buni bilish uchun to'g'risi anaqa menimcha aynan Germaniyaning holatida formulalardan o'qib ko'rish kerak. Ular formulalarda yozsa bo'ladi qaysi universitetlar yaxshi top universitetlar. Core shunga o'xshagan, stock exchange'larda ham ko'pchilik yozib qo'yishadi yoki 3-chi forum esdan chiqib ketdi. Qaruvchi ko'p source'lar bor. Lekin aynan reytinglarning o'ziga, masalan, nemislarning o'zi ham hech kim qaramaydi. Bu yerda chunki ko'p narsani kursi bera olmagan reytinglarda. Reytinglarda masalan kompaniyalar industriya beradigan puli ham rol o'ynaydi, qancha pul ajratishadi. Bu yerda ko'pincha universitetlar davlat tarafidan pul beriladi-da, fond qilinadi. Resurslar ham universitetlar tarafidan fond qilinadi. Ish qilib aynan Times Higher yoki shunga o'xshagan universitet reytinglari qilgan analiz qilgan holat sistema, u Angliya bilan Amerika sistemasiga to'g'rilab qilishganda, hamma davlatda u sistema to'g'ri keladi degani emas. Bo'ldi, mana shu holat o'zgarishini o'rganganingizga rahmat, katta. Taklif uchun rahmat. Bo'ldi, sog' bo'lasiz.